Do'stlar, assalomu alaykum. 2025-yil 26-mart kuni sizlarga bir ajoyib aksiyada Cobalt qo'yib beramiz. 2023-yil ishlab chiqilgan, do'stlar. 4 balon toza. Metan gazlari bor, tayyor mashina, do'stlar. 2023-yil 18 ming пробег, avtomat коробка. ABS'lari bor mashinada. Mana чехол, 7D полик lar bor. Laminatsiyalar ishlangan salon. Чёткий hamma yeri, do'stlar. Qirilgan, sizilgan yeri yo'q. Аккуратный minilgan mashina, do'stlar. Mana. Bagaj holatlari, metan gazlari bor. Mana. Metan gazlar bor. Mashinada ABS bor. Tayyor mashina xullas, do'stlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kelaverasiz. Mashinamiz Amirobod avtosavdoda, narxi 152 million. Kelishiladi yana. Ajoyib deb kelishib beramiz ro'za Ramazonda. Do'stlar, kelaverasiz, mashinalarimiz ko'p. Bu yoqda yana savdo uchunda yetib yotdi. Ichki mashina kerak bo'lsa yoki bartermi, sotib berish kerakmi mashinalarimizni, kelaverasiz. Любой mashinalarni sotib olamiz. Naqd pula sotib ham beramiz. Barter variantlarimiz bor, kelaverasiz, do'stlar. 30 millionlar bilan где-то bankdan chiqadi. Sizga xohlagan bankdan ishlab beramiz. Kelaverasiz, do'stlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.